TTV telekanali hamda TTV musiqa telekanallari namoyish etadi. Jonli efirda jonli ijro. Qiblaga ohim mehribon pirim, madadkorim otam. Men uchun eng mo'tabar el ichra sardorim otam. Xorazm qo'shiqchilik san'atining afsonalari ijodidan eng go'zal namunalar ijrosi. Tuhmat to'qmog'i yomon bo'larkan, dilingda dog'u armon qolarkan. Do'stingni senga dushman qilarkan. Ey do'st, do'st bo'lmasang ham dushmanlik qilma. Avval boshda majlisingda ko'rishdim. So'yla, go'zal, kimni sevar yorsan? Qashqadaryolik iste'dodli xonanda Odiljon Abdurahmonov ijrosida. Bularning barchasini siz shanba 21:15 dan boshlab efirga uzatiladigan jonli efirda jonli ijro dasturida tinglab tomosha qilishingiz mumkin. Demak, jonli efirda jonli ijro. Hayot jumboqlarin o'rganding, bildik. Do'stim, yaxshilik qil, savobi bordir.